Minecraft, lekin men hozir mana bu negr do'stim bilan jang qilaman. Let's go. Ya kel. Qochma. Hey, tepaga chiqma. Hey, to'xta. Ha ha ha, mana senga. Mana. Ey, bu bloklarni qo'yavermagin. A, to'xtab qoldim, qatib qoldim. Mana senga, mana senga. Mana, mana. Mana, mana. A, ma, ma, ma. Ma, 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 ma. Hozir ko'rasan. Qani? Qanisan, bu yoqqa kel, братишка. Tum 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 tum. Qochmasak bo'lmaydi, jonim ham kam qolgandi. Qochdik, qochdik, qochdik. Endi esa uni urib tashlaymiz. Bitta jonim qoldi. Yoyaman. Ha ha ha. Ha, Yoydim, endi bu kela safar men seni yoyaman, bu yoqqa kel. Suvingga ham aytuvdim, bu yoqqa kel, mana senga. Nimaga kanalimga obuna bo'lmading? Bu yoqqa kel, mana. Chunki kanal meniki, ya ha. Ishtim. Suvingni yo'qotay. Mana yo'qotdim, qoch. Cho'chqa ham senga qarab qo'rqib ketyapti-ku. Qo'rqinchli bo'lsam mendan ayb. Bu yoqqa kel, mana. Voy jonim. Hozir uni topib olaman-da, uraman. Rahmat. Qoch bolalar. Ha, hozir o'lasan-da, ha, shuning uchun qochyapsanmi? Cho'l tarafga qochishni qarang buni. Sen kanalimga obuna bo'lmading, shuning uchun seni uraman. Mana senga. Mana, mana, obunachilarga ham ayt, kanalga. Hammaga ayt, kanalimga obuna bo'lsin. Obuna bo'linglar, bu bo'lmasam o'ldirib tashlaydi haromim. Baribir o'ldiraman seni. Ha ha ha. Bu narsa juda Sen botsan. Ko'raman, nima g'ar. Yo, o'zingni oldingga boraymi? Kela olsang kelaver. Ketyapman. Parkour, markour, qochib yubor, u. Do'stlar, u meni o'ldira olmaydi. Ha ha ha. U qayoqqa uchib ketdi, yo'qmi? Pastga tush. Yo'q. Tushsam o'laman. Unda men ham chiqaman. Chiqquncha halamcha bordiram, u rosa tepaga chiqib ketdi. Qani, hali ozgina qolibdi. Tepada ekan. 2000 years later. Deguncha o'lib qoldim. Ya, u yerda suv turibdi, o'shanga yerda sakrasang, tirik qolasan. Shuni bilmasanda seni o'rgatish kerak. Ha, bu yoqqa kel. Balchiq, mahka, Ha, balchiqdan ha, chiqqan ha, ha. balchiq. O'zingni qarab balchiqdek odamga o'xshaysan, balchiq odamga. Bu yoqqa kel. Kelmayman. Kelmasang borib uraman. Voy, tepaga qurma. Jonim. Bitta jonim qoldi. 2 marta ursang o'laman-ku, nimaga qochyapsan? Qayt. Qayt nomard. Voy jonim. Bo'ldi. Ah! Qanisan, qoravoy? Sen bola menga yoqding. Oo, endi men tepaga qurib ketsam ham bemalol tirik qola olaman. Chunki 128 blokdan water drop qilish easy peasy. Shorts videolarda ham ko'rdingiz. Adashmasam. Qayoqqa qochyapsiz, bratish? Qochib ketyapti u, qochoq ekan bu. Qo'rqoq ekan. Tezda kanalimga obuna bo'l. Videoni nimaga tekinga ko'ryapsan bo'lmasam? Mana senga. Ay jonim. Jon oz qoldi shekilli-ga. Ha, mana. Suvda solishish bo'yicha chempionman. Kela qol. Lisa. Qochdik, hozir bu o'ldirib tashlaydi bizni. Suvda chempionaman. Xo'p. Kela qol nomard. Ha ha ha. Qayerda edi ana bu nas? Xayr do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.